Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha Fekal Ben. Bugun do'stlar, nima qilamiz desanglar, bugun men One Block o'ynayman. Lekin bu yerda men One Block ko'rmayapman. Sizlarga o'xshab, mayli. Nima qilishim kerak? Mana bu yerdan o'tishim kerakmi? Bu xuddi shunday ekan. Так. Ay. Hech jonim ketib, hozir o'lib qoldim. Boshim. Yana shu yerda paydo bo'ldim. One Block, One Block, One Block qayerdan topsa bo'ladi? Так, oy, oy, tushib ketma, tushib ketma. Yerdan tushib ketsam, baribir mana shu yerda paydo bo'lar ekanman. Undan ko'ra o'lmaganim yaxshi. Bu nima endi? Qanaqa qilib One Blockka o'tib olaman men? Sizlar bilmaysizlarmi? Так, mana bu nima? Bu yoqda nima deb yozilgan o'zi? Нет. Tushunmadim, yozuvlarga. Xunuk yozar ekan. He he he. One Block qani? Mana bu bo'ylab parkur qilib borishim kerakmi? Mana bu o'tolmayapti-yu. Mana bu yerdan o'tib bo'ladi menimcha. Chunki bu yerda qanaqadir parkur qilib qo'ygan. Shu parkurdan o'taman. Yerdan sakrash ilojisi yo'q. Men o'zim aytaman, aniq aytaman, lekin baribir ustidan sakrash kerak menimcha. Mayli, nima bo'lsa ham men o'tishim kerak bu parkurdan. Sakradim. Sakradim. Va yana sakradim. Keyin orqasidan yana sakradim, yana sakradim. Keyin yana sakradim. Keyin yana orqasidan sakradim. Parkingga sani. Nimaga park qo'ygan? Park nimaga kerak? G'isht ekan. O'palay. O'p, o'palay. O'palay. Men parkuristman, bilasizlarmi shuni o'zi? Xavotir olasizlar mana. Yurib yurib o'sib tashlayapman. Menga chibuha berdilar. Bundan ham qiyin parkur olib kelinglar, o'tib beraman. Sizlar просто o'tolmaysizlar. O'palay. Endi bitta aql ishlatish kerak. Menimcha aqlim shu yerdan sakra deyapti. Menimcha to'g'ri aytibdi. Yana mana shu yerdan sakrayman. Bu yerda nima bor? Ovqat, ovqat menga конечно kerak. Shuning uchun olaman. И mine started. Bosaman. Men yana nimaga bu yerdaman? O'taman bu yerdan. Pastga. Qachon? A, bo'ldi. Boya nega bitta teleport bo'lmadim? G'isht. Sandiq. Olma, kitob. Bo'ldi. Так. Qaytadan tamomlashaman. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha Fekal Ben. Bugun sizlar bilan do'stlar One Block o'ynaymiz. Go. Nima bu? Op, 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 op. Bo'ldi. Sindirishda davom etaman. Keyin bu yer kattalashtiraman. Basharachamga nimadirlar deb yozuv chiqyapti. G'ishtlar. Faqat bu yerda birinchi kattalashtirib olish kerak. Bugungi maqsadim esa nima o'zi? Versak yasashmi? Yo'q, One Blockda versak birinchi bo'lib yasaladi. Lucky Block bo'lganda u versak boshqa gap edi. Hozir lekin bu yerda o'zi yasashim kerak. Kerak yer, короче. Mayli. Qo'limda mana shuni chopishim kerak. Azoblash xizmati. To'xtanglar-da, men teleport qilishni bilamanmikan? 1 51 1. Qani men yota olamanmi? Yo'q, chunki activate cheat yoqilmagan. Ya ha ha ha. Короче, mana. Daraxtim uchta bo'ldi. Ah, do'stlar, do'stlar. Keyingi video nima haqida o'zi? Keyingi video qishloqqa boraylikmi? Qishloqni hamma tanishi kerak, a? Ani artefakt. Bu cheksiz ovqat lekin. Kim usti yonyapti? Voy, yong'in chiqazasan. Bechora yaxshi. Hali bechora yaxshi mol edi. Ay, do'stlar, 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 agar shivirlayotgan bo'lsa, buning uchun ming bor uzr so'rayman. Chunki qanaqa qilib shivirlayapti bilmayman. Agar nimaga shivirlayotgan topolsam edi, men buni albatta to'g'rilardim. Shuning uchun hozirchalik sizlardan uzr. Ana bor, utti putti utti o'shani uzr deydi. O'shanga o'xshab uzr. Короче, men endi кирка bilan bolta, bolta bilan кирка. Mana bu zo'r прокачка. Faqat loy beryapti o'zi ham. Loydan boshqa narsasi yo'q bularni. Nima berdi endi? И tanish. И tanishlar, tanish, tanish. Yo'q, bu yoqqa ketma, bu yoqqa ketma. Bu safar qolasan, lekin o'ldiraman seni. Xo'sh, yaxshi. G'ijim baribir qochib ketdi. G'ijim. Mayli, men cho'chayman, yo'qolib ketdim. Hamma hayvonni haydayapman. Hayvon. Aytgancha do'stlar, bu videoni albatta ikkinchi qismi chiqadi. Ikkinchi qismini ham ko'ringlar albatta. Non, ko'p narsalar, daraxt. Yaxshi, yaxshi. Ey. Up. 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 Sal qoldi. Buzib yuborishimga sal qoldi. Up, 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 up. Mayli, endi daraxtni ishlatish vaqti keldi. Hozir ham kattalashtirish kerak, sezish kerak, nima bor, nima yo'q. Qo'yyaptimi, qo'ymayaptimi? Yeyversak qani? O'zimcha Minecraft yaxshi bilaman. Mayli, hammasiga yasayman, chunki menga hammasi kerak. Joyi eshak qilish kerak. Kechqurun borib asab qilyapti, avlin. Ko'mir chiqsa yorug' qilardim. Kattalashtiraman bu yerlarni. Buncha kattalashtirish qiyin, g'ishtmi bu? Bu olam xuddi artefaktdagi BDB kanalidagi odam borku, o'ynashgan van blok. Xuddi o'shanga o'xshatishga harakat qilaman, lekin hozirchalik bu bo'qqa o'xshayapti. Mayli, to'xtang menga. Echki. Настройки kiraydi, настройки и насоски. Video allaqachon 8 minut bo'ldi. Ay, orangizga. Oh, oh, oh. Oh, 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 what the hell? What the hell? To'xtanglar, men buni logikasini bilaman. Logikani bilaman, men logikachiman, bilmaysizlarmi? Mana g'ijimlar. Bu yoqqa boraman, to'xtanglar. Kelim esrasi yotib qolaman. Hazillashdim, ko'ryapti ko'rdim. Bo'ldi, o'ynashda davom etaman, o'ynashda davom etaman. O'ynashda davom etaman, davom etaman. Do'stlar, agar sizlar bu videoda ekranga qo'yilgan rasmni bo'ladi-yu, shu rasmni qanaqa qilib qo'yishni bilasizlarmi? Agar bilsanglar, shunday kommentariyaga o'tib yozib ketinglar shuni. Давление qilyapti bu, qo'yilmayapti ekranga video. Suvlaring bu yerdan kalina. Nechta blok sindirdim? 110ta. Mayli. Bu videoda maqsadim aytmadim. Bu videodan maqsadim uy qurish. Ha, shunchaki uy qurish. Nima bo'ldi endi hozir? Tu-tu-tu, tu-tu-tu ketdi. Qanaqa blokdan bo'lsa ham uy qurishim kerak men. Shuning uchun men oilani asrayapman. Buni polga qo'y. O, nihoyat, va nihoyat. Va nihoyat qaysi xotiralarini ko'rib turibman. Ey, sandiq. O. O. O, ey, to'xtanglar, to'xtanglar. Sinlar. Hop. Hop. Voy! Bo'ldi. Ko'rsammi? Nega qachon tosh chiqadi? Tosh, tosh. Tosh chiqmayapti что-то. Молодец. Bebaho. Sen joningga chiqib uy qurish vaqti keldimi deyman. Yo'q, hali kelmadim a. Mayli, men to'xtanglar-da, men bitta texnologiyani qilib qo'yishim kerak. Texnologiyani. Bo'ldi, tamom. Endi buni qo'lda sindirishim kerakmi? Qishda ekan lekin. Yovuz. Voy. И bo'ldi, op. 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 Bu uy zo'r uy bo'ladi menimcha. Menimcha. Yana video chiqadi do'stlar. Video chiqmaydimi? Deb yig'lamanglar, yig'lamaysizlar ham, lekin mayli. Yig'lamanglar baribir. Baribir yig'lamanglar. Video tez-tez chiqib turadi. Mana masalan hozir qancha bo'ldi? Hozir video qo'ydim, и orqasidan yana video qo'yapman. Mana modni qanaqa qilib o'rnatish. Bo'ldi, qaytamiz. Modni qanaqa qilib o'rnatish? Yo'q, birinchisidan tushib ketdi. Ha, shu modni qanaqa qilib o'rnatish video qo'ydim, и mana orqasidan sразу bu video chiqyapti. Bunisini ushlab, bittasini ham ushlolmadim, ey. Qichim ekan. Oy, adashdim, qo'yib. Avvali endi polini qilib chiqishim kerak. Daraxt menga dahshat ko'p kerak bo'ladi. Tak, op, i op. Poliga menimcha yetadi. Yetmaydimi? Yetmasa yana yaxshimiz, muammomi? Lekin yetmasdan olishi ham mumkin-da, menga blok kerak. Taxta kerak menga, taxta. Yetadi. Bemalol nima yetmaydi? Kim aytdi yetmaydi deb kiysin bu yoqqa. Big'illatib qo'yaman. Tak, endi menga daraxt kerak. Menimcha hozircha uy yasa olmayman. Blogim shunchaki yetmaydi. Shunchaki. Mana bo'ldi. Endi chopishni boshladim. Video 14 minutlik bo'ldi, do'stlar. Yo'q, buni o'ldirmaslik kerak. Menimcha men hozir o'ylab qoldim, mana narsa qo'yish kerak emas. Xuddi arxitektorlar qilgandek. Yarimtalik blokdan bitta qo'yib qo'yaman. Men faqat men o'tirib kira olaman. Yo'q, taratmayaptimi, taratmayaptimi? Menimcha taratmayapti, borib. To'xtanglar. Bo'ldi. Qochgin. Voy eshak, voy eshak, voy eshak, voy, voy eshak, voy eshak, voy eshak, voy. Siz bu yerdan, ey. Ana, yana bitta tovuq. Ana, yana bitta echki. Menga bunaqa daraxt kerak emas, Minecraft. Juda давление qilyapti Minecraft. Oh, ana, ana, ana. Har xil blokdan bo'lsa epichniy bo'ladi. Endi tog' echishga cho'chqavoy tushib ketdi, bechora cho'chqavoy. Yaxshi bala edi lekin. Tak, op, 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 op. Keyin 10 ta o'tdi-yu, 40 ta blok bo'ladi hozir. 40 ta. 44 ta, 4 ta bor ekan menda. Vakilni solaman. Op. Op, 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 op. Op, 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 op. Meni uy qurish statistikam shunga bog'liqki, men cho'tga uy quraman. Siz bu yerdan, ey. Qushlash bo'lyapti bu yerda, ey. Boshimga hozir g'isht tushib ketadi, keyin g'ishtni bular tushirdi deb to'latasan. Eshak. Shunaqa bular. Hop. Hop, hop, hop. Hop, i hop. I hop. Men ulug' quruvchi bo'lsam bo'ladi. Mana buni qaranglar, qurayotganimni. Hech kim nima qura olmaydi, bilasizlarmi shuni? Bilasizlarmi? Bilmaysizlar, chunki bilmaysizlar-da. Tak, tak. Hop. Mana bu naqshda, bu tushunyapsizlarmi? Naqsh. Ana boshida buni ma'nosini tushunmoqchiman aka, buni tushunmoqchiman aka, buni ma'nosini tushunmoqchiman aka. Xuddi o'shandayda bular. Bular, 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 bular emas, bular. Ko'rdinglarmi? Ikkita blok qo'yaman. Tak, o'p ko'rsin. Ha. Turib, mana nima qilish kerak edi? O'p. G'isht. Mana, mana, mana. Bitta dona eshik kerak menga. Ana, ana. Tomini ham yopib tashlasam, bo'ldi. Men quruvchiman, ey. O'ynashmanglar men bilan. Big'illataveraman. Tushunyapsizlarmi? Big'illataveraman deyapman. Оп, оп, оп. И qaytadan, qaytadan, qaytadan. Оп, оп, и оп. И оп, оп, и оп. И qaytadan, qaytadan. И оп, и оп. Mana. To'xtanglar, endi naqshli uycham uzoqdan ko'r. Ana, ana, qo'ydikkina. Bo'qdikkina. Bo'q, bo'q. Короче, do'stlar, videoni tugatishim kerak endi. Ikkinchi qism ham chiqadi. Bu qismda o'zi unchalik ko'p ish qilmadim. Короче, hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan artefakt demoqchi bo'ldim. Artefakt. Sizlar bilan artefakt bo'ldi demoqchi bo'ldim. Sizlar bilan Fegelben bo'ldi. Короче, bo'pti do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha Fegelben bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Короче.